500 000 so'mga benzinli tenderlarni olib kelib qo'yganmiz. Uch xil firmamiz bor: Devolt, Makita, Shtil. Uni tushungan odam biladi, bu original emas, Xitoyniki. Negativ yozmanglar. Ko'rib turganlaring, shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Uni ochib bitta bitta sizlarga ishlatishni ko'rsatib beraman. Sifatlari bor, garantiya ham beriladi. O'zini komplektidan shunaqa ikkita disk chiqadi. Shunaqa universal diskasi. O'tlagan ham qalam, o'tlagan ham qamishlarni ham kesib oladi. Mana bu diski. Bu o'tlaga mo'ljallangan. Bitta shunaqa leska narsachadan chiqadi. Moy bilan benzinni o'lchash uchun ishi. И trimmerni o'zi. Sifatlari zo'r, akalar. Bunga garantiya ham beramiz. 3 oy servisning garantiyasi ham bor, akalar. Xitoy ko'zi ham sifatlari zo'r. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga qo'yasizlar.